بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haq subhanahu va taologa hamd va sanolar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salot va salom durudlar. U zotning sahobalaridan Haq taolo o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Qiyomat maydoniga qadar, qiyomat soatiga qadar haq yo'lda g'olib bo'lib boradigan ahli sunna val jamoa ummatiga Alloh taoloning nusrati, najoti va rahmati bo'lsin. Dildan suhbat turkumidagi navbatdagi suhbatimizni Hazrati Imom majmuasida boshlayapmiz. Havo bizda Toshkentdamiz. Havo u qadar issiq emas. Ko'chada yursak issiqdir, hol turgan joyimizda issiq emas, salqin. So'lim, shinam o'rindamiz. Bir oz vaqt bo'sh vaqtlarimiz borligi uchun suhbat uyushtirishlikni maqsad qildik. Munosabatlar ham yig'ilib turadi ora-orada. Munosabatlarimizni berdik avvalroq ham. Gaplashib boramiz. Bolalarni masjidga kirish-kirmasligi to'g'risidagi gaplar inshaalloh alhamdulillah robbil alamin. Biroz sabiya garaviyaga qaytyapti. Turistlar o'tishyapti biz oldimizdan. Turizm amalga oshyapti. Xo'p. Ijtimoiy tarmoqlarda ham har yilgidek ahvol, holat bu yil yaxshiroq. Ko'pchilik taqvoga, ibodatga, ilmga harakat qilyapti. Eski chiriganlar eski chirigan ishlarini davom ettirishyapti. Ya'ni haromzodalar o'zlarini haromzodaliklarini qilishyapti. Ularni biz nasab ma'nosida emas, amallariga qarab haromzodalar deymiz. Ularga e'tibor bermaslik kerak, qo'shilmaslik kerak. Ularning jamoasida har turi bor. Ularni aqida birlashtirmaydi. Shu joyda bir munosabatlarni aytayin. Insoniyatni najotga eltadigan birlashuv aqidada bo'lish kerak. Aqida birlashsa, tushunchalar, maslaklar birlashsa, butun insoniyat tinch, totuv, taraqqiyot uchun yashaydi. Butun insoniyat. Agar aqidalar birlashmasa, unda tarafkashlik boshlanadi. Aqida bir bo'lmaydi, tarafkashlik boshlanadi. Misol uchun deylik, ahli sunna val jamoaga hamma qarshi bo'ladi. Ishitchi ham qarshi bo'laveradi, hizbisi ham qarshi bo'laveradi, salafisi ham qarshi bo'laveradi, barlavisi ham qarshi bo'laveradi, dahrisi ham, siyosatchisi ham qarshi bo'laveradi. Lekin bu maslaklar, ya'ni haq yo'ldagi ahli sunna val jamoaning yo'liga qarshi bo'lishlikdagi birlashuv, bu sening dushmaning mening do'stim qabilida bo'ladi xolos. Bular birlashmaydi, o'zaro bir-birlari bilan it mushuk. Hech qachon fohisha boshqa bir odamga vafodorlik qilmaydi. Hech qachon. Qasam ichaveradi, bolam bo'lsin. Unda bo'lay, bunda bo'lay deb qasam ichaveradi. Nima uchun? O'zining fohishaligini isboti uchun. Lekin haq yo'l, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning misol keltirganlari dagi yo'ldir. Bir kun topishmoq aytdilar sahobalarga. Bir daraxt bor dedilar. Qishin yozin bir xil turadi, rangi o'zgarmaydi dedilar. Sahobalardan Ibn Umar bo'lsalar kerak radhiyallohu anhu. Nimaligini bildim-u, dadamdan uyaldim dedilar aytishga. Ko'pchilikning ichida aytishlikka xijolat qildim dedilar. Xurmo daraxti demoqchi bo'ldim dedilar-da, indamay turdilar. Shunda keyin sahobalar topisha olmadi. Payg'ambarimiz xurmo dedilar. Keyin hazrati Umarga o'g'illari, "Dada, men topuvdim, xurmo demoqchi edim, xijolat qildim" deganlarida hazrati Umar aytganlarki, "Aytsang bo'lardi.
boshim bir osmonga ko'tariladi deganlar. Ya'ni farzandining qobiliyatli ekanligidan otadan ortiq faxrlanadigan odam yo'q. Ota farzandining faxri uchun dunyosini beradi. O'sha munosabatlarni bildirmoqchi bo'lyapmiz. Ya'ni haq yo'lda turishlik uchun o'zgarmaslik kerak. Ya'ni aqida birlashtirishlikda musulmonlarning jamoasini bir qilish kerak. Turli xil bir-biriga xilof bo'lgan tushunchalar, bir-birlariga it mushuk bo'lgan tushunchalar ahli sunnaga qarshi bo'lgan paytida bitta qarorga keladi. Qur'oni Karimda musulmonlarga qarshi turadigan jamoalarni, masalan, uchun nasroniy yahudiy jamoalarini o'zaro o'rtalarida adovat bor. Ularning oralariga qiyomatga qadar adovat va bo'g'izni tashab qo'ydik deydi degan, lekin musulmonlarga nisbatan ularning do'stligini ko'rasiz. Ularning do'stligi musulmonlarga nisbatan birlashadi, birlashtiradi. Bu aqida birlashuvi emas. Sening dushmaning meni ham dushmanim, demak shu aqidada, shu tushunchada do'stmiz deydi. O'sha munosabatni bildirmoqchiman. Bir jamoa bor, fitna uchun chirigan maslakni davom ettirayotgan jamoa doim tuhmat qiladi, tuhmatiga dalil topa olmaydi, lekin kechirim so'ramaydi. Tuhmat yo'lda davom etaveradi. Ularga qo'shilmasligimiz kerak. Bu oy, bu yilgi Ramazon shukuhli, fazli o'tyapti. Ikkinchi munosabat bolalarni Ramazon oyida Ramazon aytib yurishlari masalasi. Biroz bu ham ikki tarafga bo'lish sababiga aylanib qolyapti. Mening shaxsiy mulohazam, shaxsiy tushunchamni so'ralsa, bu mavzuni bu qadar siyosiy masalada ko'tarib olib chiqadigan mavzu emas deb bilaman. Bolalarning tarbiyasida, bolalarga nisbatan bunga o'xshagan urf-odatlarga o'ta qattiq turishlik ham to'g'ri maslak deb bilmayman va bolalarni aynan shu orqali tilamchilik saviyasiga tushirib qo'yishlikni ham to'g'ri maslak deb bilmayman. Urf-odat sifatida ota-onalar bolalarni qo'llariga pul berib, xurmo berib, bir-ikki narsalarni berib Ramazonni anglattirishi, tushuntirishlikka, mahalla ko'y atrofida tarqalishiga sabab bo'ladigan ishlarni qilish shariat man qilmagan bularni. Tilamchilikdan man qilgan, to'ppa to'g'ri. Tilamchilikdan man qilgan. Tilamchilik qanaqa, o'zi sharoiti bo'lib turib tilamchilik qilsa harom bo'ladi. Bundan man qilgan. Shu yerda nozik nuqta bor. Urf odatlarimizni yoyishlik uchun ba'zi masalalarni kelishib mayli deb ketishimiz kerak. Misol uchun biz hayit kuni kelsak, birinchi uyimizga kelamiz. Qiz farzandlarimiz bo'lsa, o'g'il farzandlarimiz bo'lsa, kelganda kalimani aytib qo'y. Yoki bitta alhamdulillah deb qo'y, astag'firulloh deb qo'y deymiz va hayitlik beramiz. Yoki bugun bayram, hayitlik deb beramiz. Bu ularni tilamchilikka undamaydi to'ppa to'g'ri. Lekin o'sha pulga qiziqqanligi uchun hayitni kutib yashaydi bolalar. Hayitlik yig'adi. Hayitni kutib yashaydi. Ramazonga bo'lgan muhabbati ortadi shunaqa paytlarda. Ota o'zi qilishligi kerak. To'g'ri ko'chalarga, mahallalarga yugurtirib qo'yib, kamanda bo'lib, pul qilib o'rtada bo'lishib pul masalasiga qattiq o'rgatib qo'ymaslik kerak. Bolaning tarbiyasida pulning ahamiyatini naqadar ekanligini o'rgatishimiz kerak. Keyin bolalar Ramazon aytib yuradigan paytlarida ularni tilamchi bo'lib qolishligidan xavotir qilmaydigan darajaga kelamiz. Agar haqiqatda bolalarimizga pul nimadan iborat ekanligini tushuntirmasak, u bolalarimizdan u Ramazonda aytib yurmasa ham tilamchi chiqib qolishi mumkin bo'ladi. Bu o'rinda musulmonlar o'zaro ixtilofga qilib bir-birlariga jiqqamush bo'ladigan mavzu emas deb bilaman men shaxsan. Hazratimiz, ustozimiz ham bu narsani yoqlamasdilar, to'g'ri emas shu ish degandek nazarda fikrda edilar. Bu u qadar mavzu qilib olib chiqmagandilar, lekin bizni ham darsimiz rahmatulloh domla bu gapni mavzu qildilar, olib chiqdilar. U kishini ham kuyunchakliklarda ma'no bor, mantiq bor albatta. Endi lekin shunda bir Ramazonni mana Hasanxon, Husanxon qorilarimiz bor. Bular har yili Ramazonda aytilishi kerak bo'lgan Ramazon baytlarini ma'nosi u qadar emas deb she'rlar yozib berishdi.
Hozir menimcha Andijonda Hasanxon Husanxon qorilarning she'rlarini aytishadi. O'shalarni aytib yurishibdi. Ramazonni bildiradi. Yana bitta uni manfaatlaridan biri, ba'zi xonadonlar Ramazon kirganligini bilmaydi. Bolalar kelib Ramazon aytsa, "Ey, aytgancha Ramazon ekan" deydi. Bu ham bir yaxshilik deb fikr qilib o'ylab ko'rish kerak. Mutashaddidlik kerak emas. Mo'tadil yo'lni topishimiz kerak. Yana mulohazalardan, munosabatlardan kecha bozorda aylandik o'tgan safar. Bozordagi narx-navolar haqida gapirdim-da, lekin Ramazon kunlarida bozorlarimizdagi Ramazonning shukuhini ko'rish ilinjimiz bor. O'sha shukuhni ko'rmayapmiz. Ramazon oylarida bozorga tushgan paytingizda Ramazon ekanligini bilish kerak odamlar. Boshqa yurtlarda mana hali turklarni misol qilmoqchi edim. Hayit kunlarida kelsa, bolalar kattalarning qo'lini o'padi, peshonasiga surtaydi, pul beradi, hayitlik beradi. Bozorlarda hamma yemoq, ichmoqlar arzonlab ketadi. Yeguliklar shunaqa arzonlab ketadi. Aksiyalar, hamma narsa Ramazonga bog'liq bo'lib qoladi. Ko'chalarga stol stullar o'zi yemasa ham, ichmasa ham katta-katta ko'chalarga, bozor ko'chalariga 20 talik, 30 talik, 50 talik stollarni qilib qo'yishadi. O'sha suv, ichadigan suv, to'tta xurmosi, yarim burda non qo'yib qo'yadi. Choy zotdan bor, atrofga qarasangiz choy desiz beradi. O'sha narsalarga mana sekin-sekin albatta hozir bugun talab qilishimiz noto'g'ri, lekin kecha bozorga kirganda shu shukuhni istaylik deyapman. Shu shukuhni bozordagi do'stlarimizdan bilishlari kerak. Bugun Ramazon, masalan, xurmoni narxi falon pul, Ramazon munosabati bilan o'zim narxiga sotaman. Savobi iftorlik qilganda duo qilib qo'yasan meni. Mana shunga o'xshagan narsalarni qilish kerak. Inshaalloh bu sekin-sekin tajriba bilan bo'ladi. Butun boshli ijtimoiy axloqni shakllantirish jil ba'da jil bo'ladi. Avloddan avlodga shakllanib boradi. Bir xususiyatni bir avlod birdan yo'qota olmaydi yoki bir xususiyatni bir avlod birdan shakllantira olmaydi. Avlodlar o'tishligi bilan, avlodlarni shakllanishi bilan bu narsalar yuzaga keladi. Kompyuterni online ko'rsatganda telefonni ko'rsatsa kerak. Xo'p, savollarimiz bo'lsa, savol-javoblar ham qilamiz. Va assalomu salom berilganligiga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Azon us haqida fikr so'rashibdi. Azon us sahifasi iqtidorli jurnalistlardan tashkil topgan, iqtidorli jurnalistlar komandadan tashkil topgan, Mubashshir domla o'sha joyda borlar. Keyin jurnalistikada bir tendensiya bor. Jurnalistlar o'zaro o'zi biladigan tendensiya. Auditoriyani kengaytirish uchun intrigaga ko'proq e'tibor berish kerak. Azon o'z auditoriyasini kengaytirish uchun ba'zan intrigalarga e'tibor berayotgan bo'lsa, buni men qoralamayman, lekin u millat manfaati uchun bo'lishligini tarafdoriman. Millatni, ummatni ixtilofga tushishligiga yo'l qo'ymaslik kerak. Lekin ularga nisbatan men yo'l yurib ko'rsatadigan maqomda, saviyada emasman. Ilmli odamlar bor u yerda, kadrlar ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy strukturada kuchli bo'lgan kadrlar bor. Albatta, ular yozayotgan, qilayotgan ishlariga javobgarliklarini o'zlari zimmalariga olib qilishyapti. Dilshod Shokirov degan birodarimiz, ustoz uyda namoz o'qiganda takbir aytish shartmi debdilar. Takbir azonlar shart deyilmaydi. Shart desa vojib bo'lib qoladi. Lekin sunnat amal, takbir ham azon ham sunnat aytish ma'nosida ularni aytish yaxshi, afzal bo'ladi. Navronbek Alisherovich degan birodarimiz, yaxshi narsalardan gapiring davom etdilar. Yaxshi narsalardan eng yaxshisi la ilaha illalloh. Gapiring deganingizga gapirib qo'ydik. Farhodjon Qosimov. Abror aka, yaxshimisiz? Tekshiruvlarni tugatib oldingizmi? Men Farhod Jamol O'zbekiston tumanidan debdilar. Alhamdulillah, Farhod aka salomatmisiz? Yaxshimiz, kelib oldik mana Toshkentdan. Toshkentning eng shinam joylaridan birida.
ko'rsatay atrofni. Xasti imom dahasida o'tiribmiz. Xasti imomni eng so'lim shinam joylardan birida o'tiribmiz. Atrofimizga ham tinglovchilar kelib o'tirib olishyapti. Farhod aka, yaqinlarga salom ayting. Toshkent kelganingizda albatta biz bilan bog'laning. Ko'rishamiz. Akmalxon Yusuf degan birodarimiz, ustoz bizni farzandlarimizga ham ilmiy qobiliyatlar so'rab duo qilib qo'ying debdilar. Albatta duo qilamiz. Albatta duo qilamiz. Shu bolalarni Ramazon aytishligi bu juda katta masala emas. Juda katta masala emas. Bolalarni juda ko'pchiligimiz yoshligimiz Ramazon aytgan. Katta bo'lganda u darajada bo'lib ketmadik. O'shaning uchun Ramazon aytmasdan turib ham u darajada bo'lib ketganlar bordir. Bu nima deydi? Mavzu qilib ko'tarib, musulmonlar ikkiga bo'linib olib, san xato, san to'g'ri qilib chiqqimish bo'ladigan masala emas. To'xtatish kerak buni. Bu urf-odatlarga tegishli masala. Agar urfi fosit bo'lsa, uni shar'iy istilohda isbotlash kerak. Urfi fositni agar urfi sahihligiga isbot bo'lsa, tegmaslik kerak. Qo'yib berish kerak. Xo'p. Sayyora Sultonov degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum domlar. Tarovih namozini uyda bir o'zim o'qisam bo'ladimi debdilar. Bo'ladi, albatta bo'ladi. Ayollar uyda o'qigani afzalroq bo'ladi. Abbosbek Abduvahobov degan birodarimiz, ustoz, og'iz yopiqligida xayolimga turli xil yomon behayo xayollar, bilmayman, qayta kelib qoladi. Og'iz ochilib ketmaydimi dedilar. Og'iz xayollar bilan ochilmaydi, lekin xayollarning natijasi agar ixtilom bo'lib qolsa, o'sha o'zi xayol surib, o'zi ataydan shuni bir avratga tikilib yoki boshqa narsani qilishlik bilan xayol sursa, ixtilom bo'lsa, ro'zasi ochiladi. Unaqa paytlarda istig'for aytish kerak, zikrlarni ko'paytirish kerak. Avvalam aytganmiz, qalbga keladigan vasvaslar qalbdagi bo'sh o'rindan joy qidiradi. To'g'ri, qalbda iymoni bor odam vasvas bo'ladi, lekin qalbda bo'sh o'rin topishlikka urinib vasvas qiladi. Qalbda bo'sh o'rin topishlikka urinadi, vasvas qiladi. O'sha vasvasni yo'qotishlikni eng katta usullaridan biri zikr. Allohni zikr qilish kerak. Allohning zikrini shu qadar ko'p qilish kerakki, inson o'zi indamay turganda ham qalbi Alloh, Alloh deydigan darajaga kelish kerak. O'sha darajaga qanaqa keladi? Alloh taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikron kasiro degan. Ey iymon keltirganlar, Allohni zikron kasiro. Bir zikr qilishlikda, ko'p zikr qilishlikda zikr qilinglar degan. Alloh taoloning ko'p degan kalimasi qancha? Desa tasavvuf ulamolarimiz, ruhiy tarbiya mashoyixlarimiz kamida 70 mingta deydi har bir zikrni. La ilaha illallohni 70 mingtaga chiqarish kerak. Astag'firulloh va atubu ilayh 70 mingtaga chiqarish kerak. Salovatlar 70 mingtaga chiqarish kerak. Har bir zikrni 70 mingtaga chiqarganingizda qalbingiz o'zi o'sha zikrlarni qiladigan bo'lib qoladi. O'zi jim turgan taqdirda ham zikr qiladigan bo'lib qoladi. Ana o'sha paytda qalbingizga keladigan vasvasalarni zikr bosib ketadi. Va alaykum assalom. Thank you.
Mustafa Mustafa degan birodarimiz, ustoz savol bor edi. Iftorni o'rniga saharlik qilib bersa savobi bir xilmi debdilar. Ro'zador odamga roza kunlarida iftorlik saharliklarni qilishlikda maqsad bir bo'lganligi uchun ajram inshaalloh bir bo'ladi. Chunki ro'zadorni taomlantiryapsiz. Ro'zadorni taomlantirish o'zi. Iftor o'zi kechki og'iz bo'lsa, suhur saharlik bo'lsa hammasi ro'zadorga qaratilgan. Albatta, savoblari mushtarak. Alisher Basitovich degan birodarimiz, takbirni bir martadan aytsa bo'ladimi? Ya'ni ki Makkadagi singari debdilar. Ularning ijtihodi bu, bizni Hanafiylarda 2 martadan aytiladi. Ya'ni o'sha azonni o'zi bir xil aytiladi, faqat nafasda farq bor. Nafasni toq qilish kerak takbirlarda. Моя имя профилдан ассалому алейкум. Саволга рухсат берсангиз, денгиз ёки бассейн, денгиз ёки бассейнда чумилса бўладими ва бурун қонасачи? Савол. Қисқартираман деб бироз унақа бўлиб чиқди, тушунишга ҳаракат қиламан. Розадор ҳолида. Розадор. Ало. Розадор ҳолида. Ассалому алейкум. Яхши. Ro'zador holida dengiz yoki basseynda cho'milsa bo'ladimi demoqchi shekilli. Ro'zador holida basseyn yoki dengizda cho'milish masalasini aytdik boshidan. Cho'milsa bo'ladi, ochilib ketsa bizdan emas dedik. Ya'ni ro'zador holda basseyn yoki o'sha suvga tushib cho'milishlik joiz o'zi. Faqat ochilib ketish ehtimoli bor. Makruh chegaraga boryapgan odam u. Ehtiyot bo'lish kerak. Burun qonasa ichkariga ketkizmaslik kerak. Chiqqan qon ichiga ketsa ochadi. Agar chiqqan qon ichiga ketmasa ochilmaydi. Ichidan ketsa ochilmaydi ya'ni. Ro'zador odam deb o'sha kelgan. Azambek Sherqulov degan birodarimiz. Ustoz savolim bor edi. Duo qilib og'iz yopgandan keyin esdan chiqib qolgan dorini ichib olsa bo'ladimi? Hali og'iz yopishga vaqt bo'lsa debdilar. Duo qilib yopishlikdan keyin vaqt bo'lsa, albatta bir narsa yeyish, ichish mumkin. Vaqt kirgandan keyin, o'zi niyat vaqt kirgandan keyin boshlanadi. Albatta, ichib olsa bo'ladi vaqt kirishidan oldin. Isroiljon Madaminov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Isroiljon Madaminov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qoraka. Qazo namozlari haqida savol bermoqchi edim. Uni o'qish tartibi qanday bo'ladi? Kimlardir faqat xufton namozida o'qiladi deyshyapti. Kimlardir asr namozidan boshqa payt o'qisa bo'laveradi deyshyapti. Shunga aniqlik kiritsangiz. Savolga javob berganmiz. Qazo namozlarini qaysi payt bo'lsa ham o'qiyverasiz. Qachon tugatsangiz, qancha tez tugatsangiz shuncha yaxshi. O'qilaveradi. Faqat quyosh chiqayotganda, quyosh tikka kelganda, botayotganda o'qimaysiz. Qolgan paytlarda
o'qiyverasiz. Ukalarimiz kelishdi bu yoqqa. Ukalarimizni ham ko'rsatib qo'yaylik. Assalomu alaykum. Ro'zi tutyapsizmi? Ha. Qancha? Men yo'q hali kirishman. Yo'q? Kirgizchada seni ham pishir, qop. Aytib qo'ydi, keyin kirtadingiz. Savob qichqiydi. Ha, bolalar kelishdi. Muhammadjon Dolimov, savolimni o'tkazib yubordingiz. Safarda namoz niyat haqida aytdilar, ko'rmadim uni. Ashur Muhammad ibn Mirzajon degan birodarimiz Makkada prayma ifrda namoz o'qishganda Robbana valakal hamd deyshepti. Men esa Robbana lakal hamd deyman. Adashmayapmanmi debdilar? Yo'q. Vav bo'lishi ham bo'lmasligidan farqi yo'q. Bo'laveradi, ikkalasi ham bor. Assalomu alaykum Abror aka. Men Vladivostok saharlik soati 3:18 da, Bomdod 3:35. Bomdod mahalla qop-qorong'i bo'lyapti. 5 ta tong yorishganda o'qiymizmi? Debdilar. O'sha tongga biroz yorishtirish kerak, lekin o'sha saharlik vaqti tugashi Bomdod o'zi. Abdulloh aka degan birodarimiz. Domla assalomu alaykum. Farz namozda imom qiroatda adashsa, iqtido qilgan odam luqma bersa, imom shu luqmani olsa namozdan chiqadi. Agar bu luqmani olmasa, iqtidoda luqma bergan namozdan chiqadi deyishyapti. Shuni tushuntirib bering, oldindan rahmat aytdilar. Bu bor gap, lekin zaif gap. Zaif gap. Rumuz degan kitobda kelgan, shu fatvoni bergan, fatvoni ilovasini qaysidir fatvo kitobidan aytgan. O'sha fatvo kitobiga ko'ra namozdagi odam luqma bersa, luqmani ham 3 oyatdan keyin degan. 3 oyatdan keyin luqma bersa, imom olsa imommi, imom olmasa orqadagi namozi buziladi degan. Lekin bu zaif qavl. Unday emas. Bizda ta'lim yuzasidan luqma bersa, uni olsa namoz buziladi. Ta'lim yuzasidan degan tashqaridan bersa, namozdagi emas, tashqaridagi odam luqma bersa, olsa namozi buziladi degan. Lekin quvvatli gap, ichkarida bitta namozni o'qiyotgan odamga adashsa luqma bersa namozi buzilmaydi. Odatda o'zi 3 oyatdan keyin luqma berilmaydi. 3 oyatdan keyin farz namozlar haqida gap ketyapti. Tarovihlarda endi luqma bemalol. Nigmatulla Fathullayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum qori aka. Imom Buxoriyda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ominni baland aytinglar, yahudiyni qalbi titraydi degan ekanlar. Bu hadis sahihmi? Oldindan rahmat debdilar. Bu hadis Buxoriyda yo'q. Buxoriyda bunday hadis yo'q. Boshqa joyda kelgan bu hadis zaif. Raviylar ichida zaiflar bor. Bu to'g'risida men 1.5 soatdan oshiqroq suhbat qilganman. O'sha suhbatimda to'laligicha keltirganmiz. Shuni eshitib ko'ring. Muhammadjon Dolimov, safarda jamoat bilan namoz o'qiganimda 2 rakat qasr deb niyat qilamanmi, 4 rakat debmi? Yo'q, 2 rakat 4 rakat demaysiz. Peshin namozini o'qishni niyat qildim, asr namozini o'qishni niyat qildim deysiz. Iqtido qilsangiz 4 rakat o'qiysiz, o'zingiz o'qisangiz 2 rakat o'qiysiz. Rakatini aytish shart emas farzlarda, chunki rakati ma'lum. Zafar Rahimov, assalomu alaykum. Ayolimga va farzandlarimga Qur'ondan suralarni yodlasang, biror narsa olib beraman deb qiziqtirish mumkinmi yoki bu ular uchun riyo bo'lib qoladimi debdilar. Yo'q, albatta qiziqtirish, mukofot berish mumkin. Qiziqib-qiziqib o'qiydi, qiziqib-qiziqib o'rganadi. Albatta yaxshilikka targ'ib bor. Yaxshilikka erishtirishga targ'iblar bor. Sahobalardan ba'zilari men ham jihodga chiqaman deganda, sen yoshsan deganlar, palonchini yengaman, kurashda deganda kurashtirganlar, yengganda uni olib chiqqanlar. Shunga o'xshagan mukofot berish masalalari bor. Yaxshilikka targ'ib bor.
Farhad Zakirov degan birodarimiz, ustoz tarovih namozi necha rakat, uyda qanday o'qisa bo'ladi, oldinlar rahmat aytdilar. Tarovih namozi 20 rakat o'zi, 20 rakat tarovih namozi vitrdan tashqari 2 rakatdan o'qilgani afzal, 4 rakatdan o'qisa ham bo'ladi. Har bir rakatga zam sura qilinadi. Qur'ondan bilgan odam o'zi bilgan, yodlagan suralarni xatm qilgani afzal. Bir oyda bir masjidda bir marta xatm qilishlik yaxshi amal hisoblanadi. Uni tark qavmning dangasaligi bilan tark qilinmaydi deydi bizning fiqhiy kitoblarimizda. Uyda o'qiganda ham shu uyda iloji boricha uyingizni qabristonga aylantirib qo'ymang degan hadis bor. Shu namoz o'qib turing degani. Shu namozlarni holat sharoit bo'lganda o'qib tursa bo'ladi. Xo'p. Temur Rohat Aliyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Vatandoshimiz hadisshunos olim Imom al-Buxoriy qaysi mazhabda bo'lganlar debdilar. Savolingizni biroz to'g'rilayman. Hadisshunos olim bo'lmaydi, muhaddis deyiladi. Hadisshunos olim bu boshqa istiloh. Bizga sharqshunoslarning istilohi bilan kirib kelgan jumla bu. Hadisshunos emas Buxoriylar. Imom Buxoriy muhaddis deyiladi. Muhaddis. Bu o'zining istilohidir, muhaddislik alohida maqom. Va Imom Buxoriyga o'xshagan zotlarning bir mazhab ushlashlikka ehtiyojlari bo'lmagan. O'zlari ijtihod qiladigan zotlar bo'lishgan ular. Lekin ba'zi fuqaholar Imom Buxoriyni ham qaysidir mazhabning ijtihodlariga muvofaqatini ko'rib, to'g'ri kelishini ko'rib, Shofiy mazhabida bo'lgan bo'lsa kerak degan tushunchalarni aytishgan. Lekin eng to'g'ri, kuchli, quvvatli gap Imom Buxoriy rahimahulloh bir mazhabni ushlamaganlar. Fiqh Imom al-Buxoriy degan alohida fan bor, ya'ni fan degan alohida o'rganilgan ishlar ham bor. Fiqh Buxoriyning fiqh qanday bo'lgan? U kishi misol uchun Omini Jahri aytish to'g'risida alohida bob ochishlardan Omini Jahri aytishlikni yoqlagan mujtahid bo'lganlar, misol uchun. Uni yoqlaganlar, ikkita hadis keltirganlar, bitta ta'liq keltirganlar. Yana bitta shunga qo'shimcha hadis keltirganlar. O'shandan ko'rib, demak, Shofiy mazhabiga moyil deganlar. Lekin ba'zi o'rinlarda Hanafiylarga moyil bo'lib qoladilar. Fiqhlari alohida ularni. Buxoriy maqomidagi odamlarga hozir ham agar bo'lsa, mazhabni tutishlikka majburlamaydi hech kim. O'zi ijtihod qilaveradi, lekin atrofdagi odamlarga o'zining ijtihodini majburlashlikka qarshi chiqiladi. Biroz uzoqroq mavzu. Bobur Boburov, men Qirim Tatarda ishlayapman. Masjidda juma namozidan so'ng imom duo qiladi va oxirida duoi Fatiha deb Fatiha surasi bilan vala dolin deb duoni yakunlashyapti. Bularning yo'nalishi qanaqa, boshqa mazhabmi debdilar? Yo'q. Bu odat, urf turklarda ham shu holat bor. Bu Usmoniy xilofatining umumiy hukmlari o'tgan joylarda odat bo'lgan, odat urf tusiga kirgan holatlardan. Har bitta duoning orqasidan Al-Fatiha deydi. Har bitta qo'l ko'tarib turgan odam Fatiha surasini o'qib duo qilib qo'yadi. Orqasidan o'sha eng kerakli duolar, o'sha duolarni qiladi. Buning manfaati urf ma'nosida, odat ma'nosida ma'qul ish deyiladi. Bu qandaydir boshqa mazhab, boshqa toifaga aylantirib qo'ymaydi odamni. Ikkinchi savol, ko'p hollarda esa adashmasam 7 yoki 8 yashar bolaga Fatiha surasini o'qitishib tugatishyapti. Bu ishlar to'g'rimi debdilar? Urf odat bu ham, odatlariga ko'ra bo'ladi. Noto'g'ri emas, ya'ni. Nigmatulla Fathullayev degan birodarimiz, Alyaska AQShda bir oy quyosh botmas ekan. Roza va namozlar qanday ado etiladi? Rossiya 1-2 oy kun chiqmaydi, ulardachi debdilar. Shunaqa joylarda, Alyaskaga o'xshagan bu Beli Noch deydi ruslar, Rossiyani ba'zi hududlarida oq tunlar bor, umuman quyosh chiqmaydi. O'shunaqa joylarda Ramazon ro'zasi qanday tutiladi desa, ikki xil fikr bor bu yerda. Birinchisi, o'sha joylardagi eng yaqin hududlardagi quyosh botib chiqadigan hududning vaqti bilan ro'za tutiladi. Namozlar ham o'shanda o'qiladi. Eng yaqin hudud. Masalan, Alyaskaga eng yaqin quyosh botib chiqadigan hudud qaysi? O'sha hududni vaqt nizomini, jadvalini olinadi. Bu birinchi fikr. Ikkinchi fikr bor, Makka vaqti bilan o'qiladi.
unaqa o'xshagan joylarda. Makkaning vaqtida qanday o'qilayotgan bo'lsa, o'sha vaqt bilan beli noch bo'lgan yoki Alyaskaga o'xshagan quyosh botmaydigan joylarda o'sha vaqt bilan tutib ochilaveradi. Quyosh turaversin, lekin ro'zani Makkaning vaqti bilan ochib yopilaveradi. Abdulvahob Valiyev degan birodarimiz, telefonda mushaf bor, ilova o'chiqligida hojatxonaga kirsa bo'ladimi debdilar. Ilovani o'chirib kirsa bo'ladi. Shoh Jahon Qayumiy birodarimiz, yillik qazo namozlari bor odam taroveh o'qigani yaxshimi yoki qazosinimi? Ikkisidan biriga imkoni yetadi xolos debdilar. Jamoa bilan o'qisa taroveh bo'ladi, lekin o'zi o'qigan bo'lsa qazosini o'qiyversin. O'zi o'qisin, qazosini o'qisin. Qazoni o'qiyotganda tarovehning niyati ichiga sig'adi. Ba'zilar aytayapti o'sha o'rinlarda Imom Muhammad bilan Imom Abu Yusuf ruxsat bermaganlar deyapti, lekin bor mavzular bor. Farz namozlarining ichiga nafillar niyati kiradi. Kirgizda bo'ladi. Sunnat namozlarini ichiga ham, misol uchun tahiyatul masjid namozini niyat qilsa bo'ladi. O'shanga o'xshagan, o'zi uyda o'qiydigan bo'lsa, iqtido qilganda qazo bo'lmaydi lekin. Chunki iqtido qilayotgani nafil. O'zi qazo uyda qazo o'qsa, tarovihning rakatlarida 20 rakatlik qazoni o'qib olsa bo'ladi. Zikriyo Abu Abdulloh degan birodarimiz, emikdosh mahram bilan safar qilish, yolg'iz qolish mumkinmi? Oldindan rahmat debdilar. Albatta, emikdosh mahram xuddi tug'ilgan qarindosh mahramdek bo'ladi. Ar-rado'atu minan nasab. Yo'q, ar-rado'atu minal matn ismi kelmayapti. Emikdoshlik nasabdoshlik bilan bir xil. Albatta mahram bo'ladi, aka bo'ladi, uka bo'ladi, singil bo'ladi, emikdosh u. Abbosbek Abduvahobov degan birodarimiz, ustoz og'iz ochilgandan keyin, ya'ni iftordan keyin jimo qilsa bo'ladimi? Menimcha bo'lmaydi desam, meni yengishyapti debdilar. Yengilib qo'yavering, hamma odamni qiynamang unaqa. Albatta Ramazon ro'zalari kunduzi niyat qilib toshxonga qadar tongdan shomga qadar niyat qilinadi. Ovqat yeyish, suv ichish, ayollar bilan bo'lgan munosabatlarga roza tutiladi. Og'iz ochgandan keyin ayollar ham bemalol oziq ovqat ichish ham bemalol bo'ladi. Buni hech man qilishlik to'g'ri emas. Shu roza masalasida ko'pchilik yaxshi bilmas ekan. Bir kishi yana yozdi. Nima debdi? Roza tutibdi-da tuprigusini yutish mumkin emas deb o'ylar ekan. Ettilab roza tutib olgan, bechora peshingacha tupuribdi-da yerga. Og'zi to'lib qolavergan, tupurgan, og'zi to'lib qolavergan, tupurgan. Peshinga borganda mazasi qochib qopti xullas. Keyin majbur bo'libdi og'zini ochib olibdi. Bunaqa emas, shariat buyurgan narsalarning birortasi musulmonga qiyin emas. Kim qiyin hayotda yashayotgan bo'lsa, bir ko'zini ochsin. Demak, shariatga amal qilmayapti u. Shariatga amal qilsa, islomga amal qilaman desa, u odam hech qachon qiynalmaydi. واما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى kimda kim bersa va taqvo qilsa va islomni la ilaha illallohni shariatning yo'llarini tasdiqlasa bu haq yo'l desa unga amal qilsa fasanyasiruhu lilyusra biz uni tezda osonlik yo'liga yo'llab qo'yamiz deydi Alloh taolo shariatga amal qilgan odam dunyoda qiyinchiliksiz yashaydi Siz qila olmaydigan ishni Alloh taolo buyurib, keyin uni jazolamaydi. Siz qila olasizki buyurgan. Qila olamizki buyurgan. La yukallifullohu nafsan illa usaha. Bir nafsga u ko'tara olmaydigan narsani taklif qilmaydi Alloh taolo. Wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanyassiruhu lil usra. Kimda kim baxillik qilsa
va amma man baxila va istig'na va istig'no qilsa, odamlardan behojatlik qilsa, o'zini katta olsa va kazzaba bil husna, shariatni yolg'on desa, shariat bilan yashashlikni bo'lmagan gap, qanaqa qilib yashayman desa, bahona qidirsa, boshqa narsalarni qilsa, fasana yassiruhu lil usra, uni biz o'ta qiyinchilikka yo'llab qo'yamiz deydi Alloh taolo. O'ta qiyinchilikka yo'llab qo'yadi Alloh taolo. Shariatga amal qilmay yurgan odamlarning hayotini oson deb o'ylamang. Ular ko'nikib qolgan og'ir hayotga. O'shaning uchun o'zlarini ko'niktirib yashashyapti. Shariatda agar bir hafta yashasin, ko'rishadi qanday hayotda yashayotganlarini. Yevropada bir kishi musulmon bo'lmagan ayolga uylanibdi-da. Keyin uni qo'yib yuborib, keyin musulma ayolga uylanibdi. O'rtoqlari so'rabdi keyin. Farqi bor ekanmi musulma ayolga uylanding? Oldin musulma emas edi desa, oldin men erkak kishi bilan yashagan ekanman debdi. Bir misol tariqalardan bu. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo boshqa bir o'rinda yana aytadiki, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kim bizning zikrimizdan, ya'ni Qur'ondan, hadisdan, shariatdan, shar'iy maqsaddagi hayotdan yuz o'g'irsa, a'roba, yuz o'g'irsa, yuzini chegirsa, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. Uning ma'ishati, hayoti donka bo'ladi, siqiq bo'ladi. Yuragi siqilib yashaydi. Hech qachon xotirjamlik topa olmaydi. Hech qachon baxt topa olmaydi. O'g'ri odamning, misol, o'g'ri odamning xotirjam yashashligi mumkin emas. Chunki o'g'irlik qilib qo'ygan, uning egasi bir kun ushlab olishligi xavotiri bor buni. Alloh taolo undan o'sha xotirjamligini olib qo'yadi. Fohisha ayol hech qachon baxtli hayot kechira olmaydi. Hammaning qo'lida axlat bo'lib, hammaning qo'lida ishlatilgan supurgi bo'lib, latta bo'lib yashaydi. Bir tiyinga qimmat odam bo'lib yashaydi. Qanaqa uning hayotida baxt bo'lishi mumkin? Qanaqa? Qanaqa qilib uni boshida ko'tarib yuradi odamlar? Qanaqasi ham? Yo'q, boshida ko'tarib, uni oyog'iga naski ham qilib kiyishmaydi. Fohishaning hayoti shu bo'ladi. Nimaga? A'rada an zikri. Allohning zikridan yuz o'g'irgan ular. Faqishga botgan. Halol oilani tark qilib, haromga ketgan. Uning hayotida hech qachon baxt bo'lmaydi. Istirobda yashaydi, kechalari uyqusi bo'lmaydi uni. Doim kuzatadi haqiqiy halol odamlarni. Erishishi mumkin bo'lgan baxt oilalarini kuzatib yashaydi, hasad qilib, ijirg'anib, kasal bo'lib yashaydi. Shariat o'ta yengil, o'ta saodatli yo'l. O'ta sodda yo'l. Qila olmaydigan ishingizni buyurmaydigan yo'l. Ramazon ro'zasida ertalab saharlayni tutasiz. Shomgacha sabr qilasiz, shomdan keyin bemalol ertalabgacha xohlang ovqat yeng, xohlang suv iching, xohlang choy iching, halol bo'lgan hamma narsa sizga muboh bo'ladi. Yana shunaqangi qiyinchiliklarga tushishning yana bitta sabablaridan biri jaholat. Ilmsiz odam ham jaholatga tushadi, jaholat ham odamni qiyinchilikka yetaklaydi. Yo'q, qiyin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ikkita ish ro'baro kelsa, biri qiyinroq bo'lsa, yengilini qilardilar. Islom doim yengillik dini, yengillik ko'rsatadi sizga. Uni qilishingiz kerak. Xo'p. Abduvohid Rasulmetov degan birodamiz. Qora aka, farzandlarimizga maktab ta'til vaqtida Qur'on darslarini olsa bo'ladimi? Savolni o'tkazib yubormang debdilar. Albatta bo'ladi, buni so'rab o'tirmang. Albatta Qur'on darslarini berish kerak farzandlarimizga. Nimani? Doimiy darslar. Hatto maktab paytlarida ham maktabdan qaytib kelgan paytda Qur'ondan kunlik darsini qilib qo'yish kerak bolalarga. Qur'on hayotimiz, Qur'on o'qish bu ma'naviyat, Qur'on o'qish, Qur'on o'qilgan xonadonda nur bo'ladi, shayton bo'lmaydi. Shaytonlar qochadi, u harakat qilish kerak, farzandlarni o'qitish kerak.
Bobur Boburov degan birodarimiz. Men ko'p hollarda haftada 2 marta, ba'zida ketma-ket tushimda qo'rqib uyg'onib ketyapman. Ba'zida kalima keltirib yuborib uyg'onib ketyapman. Xo'p, savol buning sababi nima? Gunohlarim ko'payib ketdimi-kan yoki boshqa sabab bo'lishi mumkinmi? Nima qilsam bo'ladi? Javob uchun undan rahmat aytdilar. Tush 3 xil bo'ladi. Bittasi robboniy, bittasi shaytoniy, bittasi hech narsa bo'lmaydi. Siz kunlik hayotingizda ko'rib yurgan hodisalarni tushda ko'rishingiz mumkin. Bu hech narsa emas. Bittasi shaytoniy bo'ladi. Shu sizga qo'rqinchli ko'rinishi mumkin, har xil holat bo'lishi mumkin. Bu shaytoniy bo'ladi. Bunaqa paytda o'rningizdan turgan paytingizda chap tarafingizga qarab 3 marta tupurasiz va aytasizki, "Allohumma inni a'udu bika min sharri ma ra'aytu" deysiz. Bu arabchasi, o'zbekchasi ko'rgan narsamning yomonligidan ey Parvardigor, seni panohingni tilayman deysiz. Bo'ldi. E'tibor bermaysiz, bu tushni hech kimga aytmaysiz. O'zingizda qoladi. Uchinchisi rabboniy tush. Buning shartlari bor. Tahorat bilan yotgan bo'lishingiz kerak. Tongga yaqin, bomdodga yaqin ko'rgan bo'lishingiz kerak. Oydin bo'lish kerak. Ko'rganingizdan keyin, turganingizdan keyin qalbingiz ravshan bo'lishi kerak. Bu tushni ham hech kimga aytmaysiz. Buni yaxshiliklarni Allohdan so'raysiz, sadaqot berasiz, 2 rakat namoz o'qiysiz va duo qilasiz. Alloh taolo ko'rgan tushimni xayriyatini menga tezlatgin deb. Siz ko'rayotgan holat qaysi biriga tushadi? O'zingiz ko'ring. Hayotingizda kechqurun yotishdan oldin tahorat qilib yoting. Yaxshilab tahorat qilib yoting. Dam solib yoting o'zingizga. Nas, Falaq, Qul huvallohu ahad suralari, Ixlos suralarini o'qib o'zingizga dam soling. Mana shu narsalar bilan yotish kerak. Shunda shaytoniy vasvaslardan uzoq bo'lasiz. Alloh taolo o'zi yordam bersin. Xolid Bakiyev, qori aka, kun issig'ida roza odam og'zini chayqasa bo'ladimi debdilar. Bo'ladi. Tahorat qilganimizda doim og'zimizni chayqaymiz. Joizligi uchun chayqaymiz shuni. Bo'ladi, joiz, albatta joiz. Faqat g'arg'ara qilib ochilib ketadigan mubolag'aga o'tmaslik kerak. Nasrulloh Nigmatullayev, assalomu alaykum. Er xotin va farzandlar birgalikda namoz o'qisa, ayol bilan farzandi eriga iqtido qilib o'qishni niyat qiladimi yoki o'zligicha o'qishadimi debdilar. Birgalikda namoz o'qisa, eriga iqtido qiladi. Abdusoyipov degan birodarimiz, to'rt tomon qibla deyishadi. Bunda nima ma'no bor deyaptilar. Bor yo'qol demoqchi sizga. Mana shu ma'no bor. Dilmurod Mirjalilov degan birodarimiz. Ustoz, men Koreyada ishlayapman. Ishlayman, ish strogiy. Abet vaqti 1 soat peshinni o'qib olaman. Lekin asr vaqtida ishda bo'laman. 6 da kelib o'qiyapman. Shu qazo bo'lib qolmayaptimi? Vaqti o'tib qolyapti deyaptilar. Qazo bo'lib qoladi. 2 rakat o'qisangiz yoki 4 rakat o'qisangiz iltimos qiling. Ruxsat berishligini so'rang. Ishingizga ta'sir qilmasligini harakatini qiling. Albatta o'qib oling. Sizga qazoga men fatvo bera olmayman. Men unaqa kitoblar ko'rganim yo'q, hali fatvo beradigan. Qazolarni ham bo'ynimga olib olmayman, uzr. Vaqtida o'qing. Alloh taolo sizni musofirchilikdasiz, kuch-quvvat bersin. Ota-onalaringiz, ahlilaringizga sog'-salomat qaytib kelishingiz nasib qilsin. Safarda Alloh taoloning muhofazasida bo'ling. Alloh taoloning muhofazasida bo'lish uchun Alloh taoloni aytganini qiling. Ihfazillaha yahfaduk. Ihfazillaha tajiduhu tujahak deganlar payg'ambarimiz. Muoz ibn Jabalga bo'lsa kerak. Allohni muhofaza qiling. Allohning aytganlarini qiling, Alloh sizni muhofaza qiladi. Sinab ko'ring-a shuni. Va Allohning aytganini qilaman deng, Alloh sizni muhofaza qilib oladi. Allohni muhofaza qilsangiz, Allohning aytganini qilsangiz, har qadamda Allohni topasiz. Har qadamda topa olasiz. Har bir qilgan ishingizda Allohni sizga yordam berayotganligini ko'ra olasiz. Dunyoda eng chuqur, eng devorlari baland zindon nima bilasizmi deganda hakim odam aytgan ekanki, dunyodagi eng baland zindon odamlar nima deydi degan gap degan ekan.
odamlar nima deydi degan gap bilan insonlar zindonda yashayapti. Odamlarning gapini emas, Allohning gapini muqaddam qo'yish kerak. Namoz farz, asr namozi xususan. O'rta namoz deydi ba'zi ulamolar. Uni o'tkazib yubormang. Murod og'a yozyaptilar, Madraimov, biz tomonga mehmonga kelasiz, Ramazonda bolalar sog'inib ketishdi debdilar. Boraman inshaalloh. Futbol komanda tayyormi? Tennischilarcha, Ozod og'aga ayting, tennisga tayyorgarlik tursin. Og'iz ochgandan keyin o'ynaymiz. Xudo xohlasa. Boramiz Murod og'a, duo qilib turing. Kelasi haftaga Farg'onaga ketamiz shekilli. Va alaykum assalom. Guruh yana vallohu alam. Xorazmga ham vaqt kelib qolsa kerak, inshaalloh o'tamiz. Kamron Bek savol beryaptilar. Mushk Anbar olayotgan paytda hidlasa, tanlayotib roza ochilmaydim debdilar. Ochilmaydi makruh, lekin unaqangi xushbo'y narsalarga roza paytida ko'p unaqa hidlamaslik kerak. Ochilmaydi. Jamshid Ashadjanov Asad o'tib ketdimi? Asadjanov degan birodamiz Rahmatulloh Alloma kim bo'lgan debdilar. Rahmatulloh Alloma Andijonlik ahli ilmlardan bo'lgan, o'tgan asrni oxirlarida yashagan zotlardan, juda ko'p allomalarga, ahli ilmlarga ustozlik ham qilgan. Bizni bu bugungi kundagi Shayx Abdulaziz Mansur Hafizahulloh bilan billa o'qishganmi yoki u kishini bu kishi shogirdlarimi shunaqaroq juda qobiliyatli odam bo'lgan. Bu haqida aldo'alam so'rashganiz javob bergan edi ko'pincha. Xolid Bakiyev degan birodarimiz. Qori aka, men yaxshi ko'rgan qizim eriga tegib ajrashib chiqdi. Men o'sha qizga uylansam bo'ladimi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Agar ajrashib chiqishligi taloq bilan bo'lsa va taloqning iddasi tugasa, iddadan keyin albatta unga sovchi bo'lsangiz va u sizga tegaman desa, olsangiz bo'ladi. Savollarimiz tugadi. Yuqorida ba'zi savollar o'tib ketgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Vaqtimiz yaqinlashib qoldi. Uyimdan sevgi xati keldi menga. Bozor sevgi xati yana. Iftorlik tugab qopti ba'zi narsalar. Buni olib kelishim kerak. Inshaalloh bir jiddiyroq suhbat mavzusini tanlab asrdan keyin o'tirib uyda qilmoqchi edim. Hozir bu xasta imomdagi holat shinam joy meni o'zimga tortdi. Sizlarga ham bir ulashay dedim. Shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Duo so'ragan birodarlarimiz bor. Shinam o'rindamiz. Bu yog'ida suvlarni sep qo'yishdi. Duo so'ragan birodarlarimiz, farzandlar uchun duo so'raganlar bor edi. Alloh taolo farzandlaringizni ikki dunyoda saodatli qilsin. Xasta imomga hozir asrga odamlar kelyapti. Asr vaqti bo'ldimi? Qancha bor? O'zi aytmadi-yu? 2 minut. Bo'lmasa asrni o'qib ketamiz. Xasta imomda asrni o'qib ketamiz. Xasta imom majmuasi to'g'risida ko'pchilik biladi. Hozir xasta imomda juda aylanadigan vaqt, kislorod yaxshi.
ko'zga dori tomizsa roza ochiladi debdilar. Yo'q, ko'zga dori tomizsa roza ochilmaydi. Asr vaqtiga odamlar sekin kelishyapti ekan. Bo'lmasa xasta imomning azonini eshittiramiz butun mamlakatlarda yashayotgan o'zbekzabon musulmonlarimizga, bizni kuzatayotganlarga. Bu minorasi, minorani bilamiz. Xasta imomning minorasi. Minorani qurgan odam bitta jip olgan. İkide minarenin ikide adam kurgan. Benimce bittesini Xorazmliklar, ikincisini Buxoroliklar, Buxorolik ustalar kurgan mı? Şunaqa bo'lgan. Tarixiy joylar, tarixiy bunaqa joylar haqida ham suhbatlar uyushtursak yaxshi bo'lardi. Olayım, olayım. Alo. Ben de telefonu yakışık. Evet, telefonu zor. Hasta imamı aldı ki geldik. O zaman da Allah halısı eşittiremezler ya. Adamlar geliş yaptı. Salam bir yapken buralarımız gibi. Aleyküm selam ve rahmetullah. Evet, yakışık yani. Onlar her kursa yan. Video olas mı? Ha, video olas. Gapur olas mı bana? Yok, hazır. İfirdenki. Yunus Abdullayev, bu cahaya katta diyebilirler. Toshkent'de. Toshkent'de Hasta İmam namı bilen meşgul bugün. Hazreti İmam namları koyulgen. Hazreti İmam Mecmuası. Şu güllerini değerli berçesi chetdan keltirilgan. Gollandiyadan, Germaniyadan, har bir joylardan keltirilgan deyishgan edi. Har bitta daraxt falon narxda turadi. Qimmat daraxtlar. Gullar ham eng ajoyib gullar. Bu atirgul menimcha gulini ketishibdi. Atirgulni daraxtligi mana. Daraxtli atirgul. Ro'yo so'zi nima degani debdilar. Ustoz Elshodbek Muhammad degan birodarimiz. Ro'yo tush degani, tush. Ro'yo arabcha. Umida Alloh bergani va Xorazmdan qo'shko'prlik yigitlar qurgan, jipprada olishgan, ha, to'g'ri. Qo'shko'prlik vallar qurishgan bittasini. Ikkinchisini Buxoroliklar bo'lsa kerak, hozir adashmagan bo'lsa. Ötesi sokta mı derken bir magazinde dağsında süpermarkete dolaştıran tutak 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 Robiya Mansurova, men savolimni o'qimadingiz debdilar. O'tib ketgan bo'lsa uzr, tashang, pastroqqa yana o'qiymiz. Hali vaqt bor. Azonni kutyapmiz. Hop. Namoz vaqtlarini, Toshkentdagi namoz vaqtlarini ko'rsatay. Bu yoqda. Yozyapti. Teskari o'qiladi sizlarda. Peshin 1da, asr 17:50 da, shom 19:44 da, xufton 21:30 da. Ramazon muborak deb yozib chiqyapti. Apple original brand. Duo so'rayaptilar. Xo'p, endi duo qilaylik. Duo qilaylik. Bu Akmalxon Yusuf degan birodarimiz farzandlarini ahli ilm, ahli Qur'on bo'lishlarini, Qur'onga muhabbatli bo'lishini so'rab duo so'ragandilar. Alloh taolo farzandingizni Qur'onga mohir, muhabbatli bo'lishini nasib qilsin. Unga amal qilib, ummatga, millatga xizmat qiladigan yaxshi farzandlar bo'lishini Alloh taolo nasib qilsin. Safarga chiqayotgan birodarlarimiz safarlarini bexatar qilsin. Bu hali aytgan gullarimizdan bittasi mana. Ajoyib gul ekan, qarang. Gullar yotibdi ichida. Hozir chidama dedim, o'zim kitob qo'ydim, qarang bilmasdan. Xo'p. Bemorlar bor. Alloh taolo bemorlarga o'zi shifo bersin. Shifo ojil, shifoi badaniy, shifoi qalbiy ato qilsin, shifoi ruhiy ato qilsin.
dünyada uşa bimar bedellerini ornige sağlam beden ata kılsın. Subhanahu wa ta'ala barcha musulmon bemorlarga o'zi Ramazon sharifining sharofati bilan ojiz shifolar bersin. Bu gul ham chiroyli ekan, qarang. Shakli gulli ya'ni. Umidi Allah bergani va domla bitta imomga Allohning qo'shish darajasi yetish mumkinmi desam, meni jerki berdi, nima deysiz debdilar. Jorulloh laqabi bor. Imom Zamaxshariyni Jorulloh deyishgan. Azon aytilyapti. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Va alaykum assalom. Ashhadu an la ilaha illalloh. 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 Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallohu alayhi wasallam. Ashhadu anna Muhammadan أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح ما شاء الله كان والله لم يشأ Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Assalamu alaykum. Yaşınızsınız? Selamat siz misiniz? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسوله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة أتي محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته